Bu safar reportajni anchadan beri aytgim kelgan gap bilan boshlamoqchiman. 3 yil avval menga bir keksa ayol rahmatli otasining 4 ta qo'lyozma daftarini olib kelib berdi. Qo'lyozmalarni o'qidim-u, unda yashay boshladim. Bu hasrat hikoyalari urushning badiiy asarlar yoki kinofilmlardagi emas, haqiqiy yuzini, oddiy askar nigohida butun davrning real kechmishini ochib berardi. Sirojiddin Hasanov, u 1938-yilda armiyaga borib, shu bilan urush domiga kirib ketgan. Ukraina, Vengriyada jang qilib fashistlarga asirlikka tushgan. Bedarak ketganda hatto uyga qora xat jo'natilgan. G'alabadan so'ng esa asirlikdan qutuldim deb quvonganda Sovet hukumatining asirlar xiyonatkordirlar degan nohaq ayblovi ostida qaqshatqich Sibir lagerlarga jo'natilgan, surgun bo'lgan. Inson zotining aql va bardosh chidab bera olmaydigan azoblarga toqat qilib 9 yillik xorlik va zorlikdan so'ng o'z uyiga, ko'kchaga qaytgan. Uning uqubatda o'tgan kunlarini o'qiganim sari o'ylayman. Odamzod dunyoga bir marta keladi. O'z mehnati va bilimi bilan yashash, oila qurish, yaratganga itoat etish va odamlarga yaxshilik qilish uchun. Nima uchun bir hovuch yolg'on g'oyalar va manfaatlar uchun insonlar, millatlar, elatlar zavol ketishi kerak? Sirojiddin Hasanov ham xuddi shunday savollarni yozadi. U o'zining dushmaniga ham ravo ko'rmaydigan bu xotiralarni boshqalar ham o'qishini istagan. Davlatlar aqlni yig'ib olib, xalqlarni aziyatga qo'ymasligini xohlagan. Vatan himoyasi uchun jonini berganlar doim g'olibligini, urush boshlagan davlat hech qachon g'alaba qozonmasligini yozgan. Ming afsuski, Sirojiddin Hasanov asirlik va surgunlik yillarida hujjatlarni yo'qotgan va arxiv ma'lumotlarini tiklay olmagani uchun uni hech qachon davlat Ikkinchi jahon urushi qatnashchisi deb tan olmagan. Buni anglaganimda O'zbekiston prezidentining Ikkinchi jahon urushidagi g'alabaga o'zbeklarning qo'shgan hissasi, qahramonlik ko'lami haqidagi tarixiy adolatni tiklash, ro'yxatlarga nomi tushmagan bobolarimiz xotirasini arxiv qa'ridan olib chiqishdek ulkan tashabbusi va mehnati bejiz bo'lmaganini tushunaman. Inson qadri deydi buni. Urushda g'oliblar yo'q, bu haqiqat, ammo hammasiga nuqta qo'yilgan kun kelgusi avlodlar uchun yutib olingan kelajakka teng. Shuning uchun 9-may bayramingiz bilan deya bir-birimizni qutlaymiz. Yoshlar, xotira va qadrlash kuni bilan g'alabani 81 yillik bayrami bilan tabriklayman. Avvalambor xalqimizni shu ulug' ayyom bilan chin qalbimdan tabriklayman. Menimcha bu bayram eng aziz bayramlardan biri. Hech qachon biz o'tmishimizni esdan chiqarishimiz kerak emas. O'tmish asosida kelajak belgilanadi. Ko'plar xuddi osmondan kelib qolgan bu mustaqillik yo bu g'alaba deb o'yladi. Yo'q. Ko'p insonlar o'zini fidoyi qilgan bunga. Shuning uchun bugungi kunda duo qilamiz. Duoning ichida ham bitta narsada qizim. Men bo'lsa yurtimiz tinch bo'lsin deymiz. Tinchlikni hech narsa bilan o'rnab bo'lmaydi. Bir tasavvur qiling. Даже farzandingiz bir kun yo bir soat mazasi bo'lmay qolsa, xonadoningizda notinchlik. Bizning ajdodlarimiz, avlodlarimiz o'zini shu fidoyi qilib, shu biz tinch, eson, omon yashashimizni ta'minlagan ekan. Alloh ularni rahmatiga olgan bo'lsin. Bu yerga bir boshdan kirib sekin aylanib chiqqan odam yana qaytib chiqqan odam boshqa odamga aylanadi. Ishoning. Masalan, hali bir ko'ngli shakllanmagan, psixologiyasi shakllanmagan odam ham bir aylanib chiqadigan bo'lsa, urush haqida to'laqonli taassurotga ega bo'ladi. Buni fojiasini tushunadi va bugungi kunda qadrini tushunadi. Muzeyga kirib bir aylanib ko'rsin. Bu o'zi tengi bir yigitlarni yoki o'zidan ko'ra yoshroq bir o'smirlarni ahvollarini, front ortidagi bu xizmatlar tasavvur qiling. Urush Yevropada bo'lyapti. Urush Yevropani urushi o'zi aslida. Urush chiqqan sababchi ham o'sha yerda, lekin eng katta jabr ko'rgan millatlardan bittasi bizniki bo'lgan. Har 3 ta erkakdan bittasi qurbon bo'lganda. Endi mana prezidentimiz hamma sohada adolatni barqaror qilib, adolatni qaror topishga harakat qilyaptilar. Mana shu borada ham urush haqidagi biz tasavvurlarimiz ham o'zgardi. Mana keyingi 7-8 yil ichida. Chunki ilgari nechta qahramonimiz bor. Sovet ittifoq qahramoni bo'lganlar. Endi eng katta unvon bo'lganda endi bu. Bu degani favqulodda qahramonlik ko'rsatgan degani. O'shalarda ham sonlar mana ko'paydi. Undan tashqari shon sharaf ordenini olganlar, 3 marta olganlar. Bular ko'paydi, bularning sonlari. Va umuman urushda qatnashgan odamlarimiz ham bir 200 ming, 300 ming nafarga ko'paydi qatnashganlari. Ya'ni shularni topishdi. Qarangki, bitta insonni
hayoti har bittamiz ham o'zimiz individual bitta odammiz, hammamiz hayotimiz betakror. Hech qaysimiz qaytib kelmaymiz bu dunyoga. Lekin 300 mingta odam hisobda bo'lmaganda qarang. 17 yoshar yigitlar ketgan urushga, qanchasi mana hozir ham bilamizki, urushga borib qatnashib hujjatsiz bir umr yashagan odamlar bor. Urushda qatnashadigan hujjat ololmagan sodda xalqimiz vakillari bor-da. Mana shularni hammasini prezidentimiz adolat qaror topsin deb. Ya'ni eng katta adolat biz inson qadri deymiz, prezidentimiz inson qadrini baland tutyaptilar. Lekin marhumlar ham inson, ularni ham qadrini baland tutish kerak. Bular kerak bo'lsa tiriklardan ko'ra ko'proq saboq bo'ladigan, dars beradigan insonlar bizga. 5 azamat farzandini urushga jo'natib, 5 ham diydordan mahshargacha judo bo'lgan qahramon ona Zulfiya Zokirova va uning 4 kelini, 5 nabirasi yodgorligi oldidan esa shunchaki o'tib ketishning iloji yo'q. Onalar, rafiqalar, bolalar urushda ehtimol hammadan ham ko'p dard chekkan insonlar. Vatan tinchligi va ravnaqi yo'lida sarf etilgan har bir kun, har bir tun va albatta har bir jon unutilmaydi. Bugungi osoyishta zamon kechagi millat fidoyilarining bizga armog'oni. Biz qarzdormiz, biz minnatdormiz va biz ta'zimdamiz. Millat fidoyilari xiyobonida mustaqillik yillarida vatan oldidagi burchini ado etish chog'ida qahramonlarcha halok bo'lgan 196 nafar harbiy xizmatchilar va huquq-tartibot idoralari xodimlarining xotirasi muhrlangan. Oddiy askar Ulug'bek Albekov 80-yilda tug'ilgan, Surxondaryo viloyatida. U Toshkent viloyatida xizmatni o'tayotgan chog'ida Bo'stonliq tumani tog'li hududidan sarhadlarimizni bosib kirgan bir guruh qurollangan to'daga qarshi kurashadi. Otishmalar chog'ida joni zavol ketadi. Baxtiyor Mullabekov 70-yilda tug'ilgan. Samarqand viloyati So'g'diyona dahasida yuz bergan tartibsizliklar chog'ida jinoyatchilarga qarshi kurashayotgan paytida og'ir tan jarohati oladi va vafot etadi. Oddiy askar Otabek Muhammadiyev esa 24 yoshda edi. Sarg'osiyo voqealari yodingizdan chiqmagan bo'lsa kerak. Muxtorjon Murodov, katta leytenant, 66-yilda tug'ilgan. Namangan viloyatida o'ta xavfli jinoyatchini qo'lga olib, ichki ishlar idorasiga olib ketayotgan chog'ida jinoyatchi unga hamla qiladi, o'tkir tig' bilan. Leytenant vafot etadi. Bugun uning 2 farzandi ichki ishlar idoralari tizimida ishlashyapti. Otasiga munosib farzand bo'lish uchun. Millat fidoyilari majmuasiga qush parvozi balandligidan qarasangiz, unda O'zbekiston Respublikasi bayrog'i, ozodligimizning timsoli, yarim oy va 12 yulduzni ko'rasiz. Prezidentimiz bu dovyurak o'g'lonlarni xalqimizga tanitish, ularning xotirasini badiiy asarlar orqali abadiylashtirish, oila a'zolari va farzandlarini har tomonlama qo'llab-quvvatlash bo'yicha takliflarni aytdi. Xalqimizga xos asl qadriyatlarni tiklash haqida ham so'z bordi. Otalarimiz va onalarimiz abadiy qo'nim topgan manzillardan xabar olish, ziyorat va qabristonlarni obod qilish faqat xotira kunida emas, doimiy an'anamizga aylansa qanday soz bo'ladi va ayniqsa yoshlarimizni bunga o'rgatishimiz zarur deb mulohaza qilindi. Xotira chegara tanlamaydi. Yaqinda Buyuk Britaniya fuqarolari marhum Jon va Phyllis Emily Le Bretonlar prezident farmoni bilan O'zbekistonning do'stlik ordeni bilan taqdirlandi. Bu farmon ortida juda ta'sirli hikoya bor. Bretonlar oilasi 2-jahon urushi yillarida Jersey orolidagi fashistlar konslagerdan qochib chiqqan o'zbek askari, o'qituvchi Boqijon Akramovning hayotini saqlab qolishgan. O'sha mash'um kunlarda er-xotin Le Bretonlar yurtdoshimizni nemis askarlari tintuv paytida yashirish uchun o'z hayotlarini xavf ostiga qo'yib uylariga maxsus xona qurishadi. Boqijon 2 yil davomida yashirin xonada yashagan, farzandlariga ertak o'qib bergan, kundalik yozgan. Hozir keksayib qolgan Dulsi uni sevimli Tom amaki deb eslaydi. 1945-yilda Orol ozod qilingach, Boqijon Namanganga qaytadi, oila quradi, bog'bon bo'lib ishlaydi, o'zidan ko'payadi. Ushbu hikoyani BBC nashri e'lon qilgach, oradan 80 yil o'tib, Le Bretonlar oilasining bu katta jasorati, ezgu ishi
prezidentimiz tomonidan e'tirof etildi. Samolyotdaman. O'zbekistonning do'stlik ordenini Jersi oroliga olib ketyapmiz. Orden Britaniyaning Jersi orolida Ikkinchi jahon urushi davrida namanganlik askar Boqijon Akramov hayotini saqlab qolgan oila vakilasiga berilgan. Yuksak mukofotni O'zbekistonning Buyuk Britaniyadagi elchisi Ravshon Usmonov bilan birga topshirgan ketyapmiz. Ha, inson tarixi shunday qiziq bir narsa. Urush qatnashchilarini tinglab yana bir marta bunga amin bo'lasiz. O'zbekistonda 60 nafar Ikkinchi jahon urushi guvohlari bor. Yil o'tgan sayin ular umr sahnidan tushyapti, siyraklashyapti. Faxriylarni avaylash, salomatligi, kayfiyatidan doim xabardor bo'lish davlat rahbarining nazoratida. Vaqt o'z so'zini aytyapti. Eshitish, harakatlanish, sog'liq bilan muammolari bor ularning. Ammo hayratimizni aytmasak bo'lmaydi. Prezidentimiz bilan uchrashuvda ular yosh askardek dadillashishdi va hatto tik turib kutib olishga chog'lanishdi. Yaxshimisiz, sog'ligingiz yaxshimi? Yoshlarimizga o'rnaksiz. Kayfiyatlaringiz qanday? Mana siz menga yomon bo'lmaydi. Xudo menga yaratib shunaqa umr berdi. Mana siz shuncha O'zbekistonni qurilishiga, Toshkentni qurilishiga vaqtini qo'yib, bizga mana qiladi. 100 yoshga kirdim. Endi bilasizmi, umrimda kam yig'laganman. Yig'lab bordim. Shuncha odamga sizni yuborgan badakayingizga katta rahmat. Salomatlik, tinchini bersin, baxtingizni bersin. Ilohi. Bolalaringizni rohatini ko'rishini yaxshi kunlari sizlarga nasib qilsin. Ilohi. Bizni baxtimizga sog' salomat bo'lavering. Rahmat. Baxtingiz bersin. Adam bizga xazonat. Shunchaki zaryad bo'lish bizga urib bergan sizga olsin. Sog' salomat bo'ling. Rahmat. Urushning nomi o'chsin. Men aytamanki, 7 pushtimiz urush dog'ini ko'rmasin. Ilohim, ilohim. Qonim to'ymadigan kunlar bo'ldi. Och qolgan kunlarim bo'ldi. Nima qilay? Urush Hasanboy otaning yoshi ham bir asrdan oshdi. U ikkinchi Belarus fronti janglarida qatnashgan. Kenigsberg va Berlin devorlariga o'z qo'li bilan g'alaba bayrog'ini osgan avlodning ishtirokchisi. Vatanga qaytgach Bekobodda g'isht quydi, Sirdaryo Gresida usta bo'ldi, frontda yiqqan matonatini mehnatga aylantirdi. Hasanboy otaning 6 farzandi, 30 nevarasi va 50 evarasi bor. Bitta insondan butun bir qishloq unib chiqqan. rahmat sizlarga. Har bayramda qo'yib qo'ymaysiz. Prezident sovg'a keldi boshlari yo'q. Ko'p yillar shunday pochalarni kelib tursin sizga. Albatta umringiz uzoq bo'lsin. Ishlaringiz doim o'ngdan kelib muvaffaqiyatli bo'lsin. Aytganingiz kelsin ilohi. Xalqimiz tinch, O'zbekistonimiz tinch, yangi O'zbekistonimizni gapni ochig'i ko'kragimizga shamol tegdi. Ilohi. Rahmat, rahmat. Sog' bo'ling, yuzga keling. Ilohi. Farzandlarim ko'p, mulkim bo'lsa, bu mashinalarimni Bo'ldi. Bitta mashin bo'ladi. har kuni sizni duo qilaman. Rahmat. Yaxshi kunlarda mining. Bugunda o'zida yetkazamiz mashinlarni. Nevaralar miningizib, bundan yurasiz. Ilohim kelgusi yil shu kunlarda yana uchrashish nasib qilsin bizga. Sog' bo'ling. Nevaralarga, farzandlarga men nomimdan salom deb qo'yasiz. Prezidentimiz Hasanboy otaga avtomobil sovg'a qildi. Prezident sovg'asi o'sha kunning o'zidayoq yetkazib berildi. Otaning kayfiyati juda chog'. Bu ayolning hikoyasi alohida. Juravskaya Vera Anatolievna 45-yil 5-aprel kuni Germaniyaning Strasburg shahridagi fashistlar konslagerida tug'ilgan. Tasavvur qilasizmi? Hayotining ilk kuniyoq uqubat ichida o'tgan. Vera keyinchalik geolog bo'ldi. 1964-yilda Uchquduq qo'qonlarga keladi va O'zbekistonga mehr qo'yib shu yerda qoladi. 89 yoshli Vera Anatolievna davlatimiz rahbariga "Men allaqachon o'zbekka aylanib ketganman" deydi.
Prezidentimiz bilan uchrashuvdan juda quvondim va bir umr yodda qoladigan taassurotlar oldim. Biz ko'tarinki ruhda mamnuniyat bilan suhbatlashdik. Bu mening davlatimiz rahbari bilan ilk muloqotim. Mening taqdirim haqida qayg'urib, alohida e'tibor qaratib, arxivlardan hayotimga oid hujjatlarni toptirib, ularni o'rganishgani, bularning hammasi katta kuch va mehnat talab etadi. Bu ulkan mehnat axir. Davlatimiz rahbaridan men behad minnatdorman. Ну, мать как рассказывала. Onamning aytib berishicha, men 3 yoshli bola edim. Fashistlar juda ayyor edi. Bolalarni meni birinchi bo'lib kuzovga otishgan. Kattalar esa bolalarini deb kuzovga o'zlari chiqishgan. Keyin hammamizni uzoq vaqt bir joyda ushlab turishadi. Bir kuni hammamizni pulemyot nishoniga qator terib qo'yib otishmoqchi bo'lishadi. Negadir bu ishni qilishmaydi. So'ng 40 kilometr yo'lga barchani piyoda haydashadi. Mart oyi, nihoyatda sovuq. Oyoq kiyim yo'q. Qor kechib yurganmiz. 85 ga kirgan Vladimir Ivanovich Belarusda tug'ilgan. 1966-yilda Toshkent zilzilasi yuz bergach, shaharni tiklash uchun kelib, O'zbekistonni ikkinchi vatan qilgan. Vladimir Ivanovich bilan prezidentimiz samimiy suhbatlashdi, hatto xalqaro masalalargacha. Shu kunlarda yana bir yorug' ish bo'ldi. Bu ham aslida davlat rahbarining tarixiy adolatni tiklash, xotira va qadrni yuksaltirish yo'lidagi tashabbusi. 1920-34-yillarda mustabid tuzumga qarshi vatan ozodligi uchun kurashgan, ammo bosmachilikda ayblanib jinoyatchiga chiqarilgan bir guruh yurtdoshlarimizning nomi oqlandi. Sud raisi 161 nafar o'zbekning mard o'g'lonlarini birma-bir ism sharifini o'qib eshittirdi. Sudlar hayoti hukm qiladi. O'rta Osiyo Birlashgan Davlat siyosiy boshqarmasi Qoshdagi uchlik kengashining 1932-yil 19-apreldagi maxsus yig'ilish qarori bekor qilindi. Normatov Qobil, Nurmuhamedov Mirzo Atakul, Navrozov Tug'an, Abdurajab Igamqul, Baybosunov Jurdash, Batirov Qilich, Xatan Jalil, Yarmat Furuza, Abdug'affarov Mullatursun. Yuqorida nomlari qayd etilgan shaxslarga jinoyat ishi O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 83-moddasining 1 va 2 bandlariga asosan Bu olqishlar yana bir marta inson qadri birinchi o'ringa qo'yilgan yilda qilgan mehnating oradan 100 yil o'tsa ham unutmasligiga isbot bo'ldi. Menimcha bu reportajimdagi barcha taqdirlarni Sirojiddin otadan tortib Akmal otagacha, Boqijondan Vera Anatolievnagacha, oqlangan 161 istiqlol orzusidagi o'g'londan bugun shu mustaqillikka guvoh bo'lib turgan 60 faxriygacha bularni bitta rishta bog'lab turadi. Uning nomi adolat. Kech kelsa ham baribir keladigan, unutilsa ham tiklanadigan adolat. Lavham boshida odam bir marta tug'iladi degandim. Ammo reportaj so'ngida boshqacharoq xulosani aytmoqchiman. Odam bir marta tug'iladi, ammo 2 marta yashaydi. Birinchisi o'zi uchun, ikkinchisi xotirada. Birinchisini yaratgan beradi, ikkinchisini esa biz avlodlar. Ular vatan oldidagi burchini unutmagani kabi, biz ham burchimizni unutmasak bas.